Shuning uchun hurmatli kengash a'zolari, sizga xabaringiz bor. Biz 4 ta sohani, bu davlatimiz rahbarimni bizga bergan tavsiyalari bo'lgan. Hech bo'lmasa bir nechta sohani olib, korrupsiyasi soha qilib beringlar deganlar mana shu kengashga vazifa qo'yganlar. Shuning uchun 4 ta sohani: qurilish, oliy ta'lim, son saqlash hamda davlat xaridlari sohalarini korrupsiyasi soha deb e'lon qilganmiz. Soha deb e'lon qilmadik, mana shu korrupsiyasiz sohaga aylantiramiz degan g'oyani e'lon qildik. Bu bo'yicha tegishli yo'l xaritalari ishlab chiqilgan va kerakli chora-tadbirlar belgilangan. Biz avvalgi majlisimizda qurilish bilan oliy ta'lim sohalaridagi ishlarni, qabul qilingan xaritalarni ijrosini muhokama qilgan edik. Bir qator ularga topshiriqlarni berganmiz. Ular hozir bu bo'yicha ishlarni olib borishyapti. Endi Milliy kengashimiz tomonidan davlat xaritalari va sog'liqni saqlash sohalarini korrupsiyasiz sohaga aylantirish bo'yicha qabul qilingan yo'l xaritalarini ijrosi, sohaga doir qonunchilik hujjatlarini korrupsiyaga qarshi ekspertizadan o'tkazish natijalari tahlil qilindi. Tahlillar shuni ko'rsatdi: dasturlar, yo'l xaritalari, boshqa chora-tadbirlar rejalari qabul qilinmoqda, vazifalar belgilanmoqda, lekin ularni bajarishda ancha sustkashlikka yo'l qo'yilmoqda. Sohaga mas'ul vazirliklar tomonidan yo'l xaritalarida belgilangan chora-tadbirlarni bajarishi tizimli tahlil qilinmayapti. Qolaversa, bevosita sohani egasi bo'lgan Moliya, Sog'liqni saqlash vazirliklari yo'l xaritadagi korrupsiyani bartaraf qilishga xizmat qiladigan boshqa tashkilotlarga yuklatilgan vazifalar ijrosiga hali yetarli darajada mas'uliyat bilan yondashmayapti. Sog'liqni saqlash vazirligi rahbariyatida biz tushunamiz, o'zgarish bo'ldi, lekin juda ko'p o'rinbosarlar anchadan beri ishlashyapti. Ularga alohida savollarimiz bo'ladi. Umuman olganda, ijro intizomi bo'yicha har safar biz takrorlaymiz, takrorlab gapiramiz, lekin ko'plab vazirlik idoralar o'zlariga yuklatilgan vazifalarni o'z muddatida sifatli bajarishga sovuqqonlik bilan yondashayotganligini ham biz ko'ryapmiz. Bu bilasizmi, yaxshilik bilan tugamaydi bunday bu masalada sovuqqonlik qilish. Shuning uchun vazirlik idoralarini birinchi rahbarlardan o'z tizimlaridagi xodimlarning mas'uliyatini oshirish hamda ijro intizomini ta'minlash choralarini ko'rishni so'raymiz.